Hava to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Bugun 25-fevral, dushanba, navbatdagi eshitirishimizni boshlayapmiz. Uni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etyapman. Xabarlar oqimini Farux Yusufiy kuzatmoqda. Xabarlar bilan birozdan so'ng hozir esa bugungi dasturimizdan o'rin olgan lavhalar mundarijasi. Andijonda xorijga ishlashga ketgan fuqarolar ro'yxatga olinmoqda. Qayerga ketyapsizlar? Nima maqsadda ketyapsizlar deb so'rayapmiz, lekin ulardan tushuntirish xat olyapmiz. Farg'onada 15 nafar ayol ekstremizmda ayblanib hibsga olindi. 59 qo'yadi albatta. Juda kam bersa 6,5 yil. Undan kam bermaydi baribir. So'x Rishton yo'ldagi chegara punkti 50 kundirki yopiq qolmoqda. Qirg'izistonda OITVga chalingan odamlar soni ko'paymoqda. Erkin mikrofon rukniga aytilgan gaplar. Biz chatdan zavod fabrikalarda qanday bo'lishini ko'ryapmiz. Borib shuni yurgizamiz inshaalloh. Shuningdek dasturimiz davomida boshqa mavzular va chodirxona rukni bilan tanishishingiz mumkin. Qimmatli tinglovchi, hozir esa shu soatgacha olingan yangiliklar bilan tanishishga taklif etamiz. Mikrofon oldida Farux Yusufiy. Farux, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Hollywoodda Amerika Kino Akademiyasining Oskar mukofoti sovrindorlari e'lon qilindi. Yilning eng yaxshi filmi nominatsiyasida Argo filmi g'alaba qildi. Ben Affleck suratga olgan bu filmda 1979-yilda Erondagi AQSh elchixonasi garovga olinishi voqealari tasvirlangan. Eng yaxshi aktyor nominatsiyasi bo'yicha Oskar haykalchasi Steven Spielbergning Lincoln filmida bosh qahramon rolini ijro etgan Daniel Day-Lewisga tegdi. Yigitim Savdoyi filmida bosh rolini ijro etgan Jennifer Lawrence Amerika Kino Akademiyasi tomonidan eng yaxshi aktrisa deb topildi. Avstriyalik rejissyor Mixael Haneke suratga olgan Sevgi filmi xorij tilidagi eng yaxshi film nominatsiyasida g'alaba qildi. Ikkinchi plandagi eng yaxshi aktyor nominatsiyasi bo'yicha Oscar mukofoti Quentin Tarantino suratga olgan Ozod Django filmida yollangan qotil rolini ijro etgan Christoph Waltzga nasib etdi. Victor Hugo asari asosida suratga olingan Xo'rlanganlar musiqaviy filmidagi rolini uchun Ann Hathaway ikkinchi plandagi eng yaxshi aktrisa deb topildi. Oscar haykalchalarini topshirish 85-chi marosimi 24-fevral kuni Hollywood and Highland Center saroyida o'tkazildi. Ozodlik radiosini tinglayapsiz. AQSh Davlat Departamenti Markaziy Osiyo va Kavkaz mintaqalariga ko'rsatiladigan yordamni qisqartirmoqchi. AQSh Kongressiga kiritilgan taklif ma'qullansa, Davlat Departamenti orqali Markaziy Osiyoga ko'rsatiladigan yordam joriy yilda 13% kamayib, 118 million AQSh dollarini tashkil qiladi. O'tgan yili Markaziy Osiyo mamlakatlariga jami 133,5 million dollardan ortiqroq yordam ko'rsatilgan. Bunda tinchlik va xavfsizlik dasturi uchun ajratiladigan yordamning o'tgan yilga 30 million dollar ko'rsatkichidan o'zgarmasligi kutilmoqda. O'zbekiston uchun ajratilayotgan yordam ham o'tgan yilgidan deyarli o'zgarmasligi aytilmoqda va bu mamlakatga ajratilayotgan 12,5 million dollarlik yordamning 3,5 million dollari xavfsizlik dasturlariga qaratilishi rejalashtirilgan. Mintaqa davlatlari orasida eng katta yordam Qirg'izistonga ko'rsatiladi. Bu respublikaga o'tgan yili ham 47 million dollar yordam ko'rsatilgan. Bu yil ham bu miqdor saqlanib qolishi aytilmoqda. Suriya tashqi ishlar vaziri Valid al-Muallam prezident Bashar al-Asad hukumati muxolifat jumladan 2 yildan beri rejimni ag'darishga urinayotgan qurolli isyonchilar vakillari bilan muloqotga kirayotganligini bayon qildi. Dushanba kuni Moskvada Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bilan uchrashuv oldidan gapirgan al-Muallam Suriya muxolifati tarafida 28 mamlakat jumladan Rossiyaning Shimoliy Kavkaz mintaqasidan kelgan jangarilar urushayotganini ta'kidladi. Matbuot brifingida so'z olgan Lavrov Moskva bo'hronni siyosiy yo'l bilan hal etish tarafdori ekanini ta'kidlab, xunrezlik davom etadigan bo'lsa, Suriya parokandalikka duch kelishi mumkinligidan ogohlantirdi. Rossiya Suriya muxolifat koalitsiyasi yetakchisi Movaz al-Xotibni ham Moskvaga muzokaralar uchun taklif qilgan. BMT hisob-kitoblariga ko'ra, Suriyada 2 yildan beri davom etayotgan zo'ravonliklarda 70 mingga yaqin odam halok bo'lgan.
Afg'onistondagi NATO xalqaro qo'shinlar ma'muriyati AQSh maxsus kuchlari Vardak viloyatida nizomni buzganiga oid Kobul rasmiylari iddaolarini tasdiqlay oladigan dalillar hozircha topilmaganini e'lon qildi. NATO qo'shinlari matbuot vakili general Gunter Katzning bu haqdagi bayonoti prezident Hamid Karzay AQSh maxsus kuchlari Vardak viloyatidan 2 hafta ichida chiqarilishini talab qilishi ortidan e'lon qilindi. Karzayning bu talabiga AQSh maxsus kuchlari safida xizmat qilayotgan afg'onlarning xatti-harakatlari sabab bo'lgan. Kobul hukumati AQSh maxsus kuchlari tashkil qilgan afg'on guruhlarini Vardak viloyatida xavfsizlik va barqarorlikka putur yetkazayotganlik va odamlarga tazyiq o'tkazayotganlikda ayblamoqda. Tojikiston temir yo'llari davlat shirkati rahbarining o'g'li Imruz News gazetasiga qarshi sudda yutib chiqdi. Dushanba shahar Ismoil Somoniy tuman sudi 25-fevral kuni chiqargan hukmga ko'ra, xususiy gazeta Rustam Hukumov shani va qadr-qimmatini tahqirlagani uchun unga 50 ming somoniy, ya'ni 8 ming AQSh dollari miqdorida tovon puli to'lashi kerak. Shuningdek, gazetada Hukumov va Bakiyev otalari uchun bosh og'riq bo'ldi. Sarlavhasi ostida chop qilingan maqola uchun uzr so'rashni ham talab qildi. Bu maqolada Hukumov hokimiyatdan ag'darilgan Qirg'iziston prezidenti Qurmanbek Bakiyevning o'g'liga qiyoslangan ota o'g'il Bakiyevlar korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarda ayblanib qidiruvga berilgan. Imroz News gazetasi advokati sud hukmi yuzasidan yuqori instansiyaga shikoyat qilishini bildirdi. Rossiya fuqaroligini olgan fransiyalik taniqli aktyor Jerar Depardye Chechenistonda film suratga olish niyatida ekanini bildirdi. Checheniston poytaxti Grozniyda o'tkazilgan matbuot anjumanida Depardye Chechen yetakchisi Ramzan Qodirovni do'stim deya atab, bir odam 5 yil ichida Grozniy shahrini qayta qura olganiga tan berganini ta'kidladi. Inson huquqlari tashkilotlari Qodirovni qotilliklar, qiynoqlar va odam o'g'irlash holatlariga aloqadorlikda ayblab keladi. Shu soatgacha olingan yangiliklar bilan tanishdik. Rahmat Farrux. Muhtaram tinglovchi, eshitganingiz xabarlar va boshqa lavhalar matnlarini Ozodlikning internet saytida o'qishingiz va o'z munosabatingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Ozodlik yangi kundan darak. Bizni har kuni qisqa va o'rta to'lqinlarda hamda sunniy yo'ldosh orqali tinglang. Internet saytimiz ozodlik.org. Sizni internetdagi saytimizda kutib qolamiz. Hozir esa o'ngimizdagi 10-15 daqiqa mobaynida e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lganlarimiz lavhalar mundarijasi. Andijonda xorijga ishlashga ketgan fuqarolar ro'yxatga olinmoqda. Farg'onada 15 ayol ekstremizmda ayblanib qo'lga olindi. So'xriston yo'lidagi chegara punkti 50 kundirki yopiq qolmoqda. Qirg'izistonda OITBga chalingan odamlar soni ko'paymoqda. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Havo to'lqinlarida Ozodlik dasturimizning O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayoti sahifasidan o'rin olgan lavhalar bilan tanishtirishga o'tamiz. Andijon viloyatida militsiya xodimlari boshchiligidagi maxsus ishchi guruhi uyma-uy yurib xorijga ishlashga ketgan fuqarolarni ro'yxatga olyapti. Endilikda chet elga ishlashga ketmoqchi bo'lgan andijonliklar mahalla qo'mitalarida maxsus suhbatdan o'tib, tushuntirish xati yozib topshirishlari shart hisoblanmoqda. Mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlar bilan Mehribon lavhasi orqali tanishingiz mumkin. Joriy yilning 18-fevraldan boshlab Andijon viloyatidagi mehnat muhojirlarini ro'yxatga olish tadbirini amalga oshirish uchun mahalla qo'mitalarida maxsus ishchi guruhlar tuzildi. Bu haqda Ozodlikka gapirgan Andijondagi Ozodlik mahallasining o'zini tanishtirmagan faoliga ko'ra, ishchi guruhga mahalla faollari, o'qituvchilar, shifokorlar va shahar sanitariya-epidemiologiya xizmati xodimlari jalb qilingan bo'lib, ularga militsiya xodimlari boshchilik qilmoqda. Maktab o'qituvchilari, meditsina vrachlar, inekigin nimadan ko'rsatsam, ta uchastkovoy bilan birgalikda hamkorlikda uchastkovoy inspektorimiz birgalikda 3-3 bo'lib, 3-3 odam bo'lib, guruhga bo'lib chiqdik mahallaga. Hammamiz mahallaga bo'lib ordi, yurib, xonadon-xonadon yurib, biz etajni domlarimizga ham kirdik. Chet elga ketgan qaysi shaharga nima qilishligi uchun yo'qqa borib nima ish qilyapti, asllarning ro'yxatini olib keldik. Dazi ishchi guruhi tuzilib ishlarni qanaqa qilib taqsimotini qilib, inekigi mahallaga yurdik. Uchastkovoy inspektorga kunlik-kunligini nechta xonadonda bo'ldik, nima ishlar qildik, grafa bor, to'ldirib topshiryapmiz uchastkovoyga. Endi hamma mahalla tugallangandan keyin inekigin umumiylashtirib elektrovariant qilamizda.
Andijondagi Qo'shariq mahalla qo'mitasining ismini oshkor qilmayotganimiz faoliga ko'ra, ishchi guruh a'zolari mehnat muhojirlarini ro'yxatga olish bilan birgalikda aholi orasida odam savdosi bo'yicha tushuntirish ishlarini ham olib boryapti. Ichki ishlar xodimi keldi, maktabda javob qildik, o'zimiz birgalikda uchastkoviylar bilan birgalikda yana domlarga yurib, aslarni qayta ro'yxatga olyapmiz. Qayta ro'yxatga olib, endi kelganlarni tibbiy ko'rikdan o'tmaganlar tibbiy ko'rikdan o'tkazishganiga javob qilyapmiz. Ketganlarni ro'yxatga olyapmiz. Qachon ketgan, qayerdan, nima ular bilan nima bormi, yo'qmi, aloqa bormi, yo'qmi oilalarini hamma yerda so'rayapmiz-da. Suhbatdoshga ko'ra, endilikda chet elga ishlashga ketmoqchi bo'lgan fuqarolar mahalla qo'mitalari faollariga uchrab, maxsus suhbatdan o'tishi va tushuntirish xati yozib topshirishlari shart. Qayerga ketyapsizlar? Nima maqsadda ketyapsizlar deb so'raymiz, lekin ulardan tushuntirish xati olyapmiz. Tushuntirish xati olib, nima maqsadda ketayotganligini so'rab olyapmiz. Tushuntirish xatida ular yozyapti, nima maqsadda, işte siyosatga qarshi boshqa nimalarga qo'shilmaymiz, netmaymiz degan ma'noda yozilyapti. U yerda boshqa nimalarga oqimlarga kirib olishligini oldini olish bo'yicha biz ularga tushuntirish olib boramiz, deb noqonuniy oqimga kirib olmasligini oldini olish bo'yicha. Mashinalarga kirib olmang. To'g'ri yo'ldan aqling, yana siyosatga qarshi ish qilmang deb tushuntiramiz. Odam savdosiga qarshi mana ketayotganlarni biz ular bilan suhbat o'tkazamiz. Kim bilan ketyapsiz? Nima maqsadda ketyapsiz? Mana Rossiyaga ketayotganlarni ko'pincha tayin joyga ketyapsizmi? Biroq chaqiryapti desa, ishonchli odammi? Ertaga yelaligi aldanib qolishdi, oldini olish to'g'risida tushuntiramiz. Aldanib qolmang, kim u, nima u? Menga ma'lumotini bering, uydagilarga ma'lumotini bering deb tushuntiramiz. Andijondagiga o'xshash tadbir mamlakatning boshqa viloyatlarida amalga oshirilayotgani to'g'risida Ozodlikda hozircha ma'lumot yo'q. Ayni paytda Toshkentdagi mahalla qo'mitalaridan olingan ma'lumotga ko'ra, keyingi bir hafta davomida mahalla faollari chet elga ishlashga ketayotgan fuqarolar bilan uchrashib, odam savdosi bo'yicha tushuntirish ishlarini olib boryapti. Andijonda xorijga ishlashga ketgan fuqarolar ro'yxatga olinayotgani haqidagi ma'lumotlar bilan tanishdik. Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz. Ozodlikdan dasturimiz davom etadi. Farg'onada 15 nafar ayol diniy ekstremizmda ayblanib qamoqqa olindi. Bu haqda O'zbekiston Ichki ishlar vazirligiga tayanib ma'lumot tarqatgan 12uz nashriga ko'ra, bu ayollar Hizbut Tahrir va Turkiston islomiy harakati faollari sifatida qamoqda jazo o'tayotgan mahkumlarning yaqinlaridir. Ayni nashrda yozilishicha, 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan bu ayollar diniy ekstremizm, O'zbekistonda konstitutsion tuzumga tajovuz qilish, noqonuniy diniy tadbirlar tashkil qilish kabi jinoyatlarda ayblanmoqda. Bu ayollarning qachon hibsga olingani haqida nashr ma'lumot bermadi. Mavzuni Abdulla Iskandar davom ettiradi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi matbuot vakili va Farg'ona viloyat Ichki ishlar vazirligi mulozimlari ozodlikka ayollarning hibsga olinishi yuzasidan izoh berishmadi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi matbuot vakili tergov siri deb atalgan protsedura bo'yicha hali sud hukmi chiqmagan mahbuslar borasidagi har qanday axborot matbuotga chiqarmasligini bildirdi. O'zini Gulchehraba deb tanishtirgan farg'onalik ayolning eri ham diniy ekstremizmda ayblanib 10 yildan beri qamoqda jazo o'tamoqda. Ozodlik bilan mikrofon suhbatda Gulchehraba o'tgan hafta bir guruh ayollarning hibsga olinganini tasdiqladi. Ular qamoqdagi erlarini ko'rishga borganda bir-birlari bilan tanishib qolishgan, keyin har hafta bir-birlariga ziyofat tashkil qilishgan. Ana shu ziyofatlardan keyin ular qamoqqa olingan, deydi suhbatdosh. 12 uz nashrida e'lon qilingan maqolada uni Gulsun Xoliqnazarova boshchiligidagi 15 nafar ayol har hafta yig'ilib Arab dunyosi va Afg'onistondagi kabi voqealarni O'zbekistonga tatbiq qilish istiqbollarini muhokama qilishgani aytiladi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligiga tayanib ma'lumot tarqatgan 1200 nashrga ko'ra, bu ayollar Qirg'iziston orqali Hizbut Tahrir tashkilotidan pul olib turishgan. Farg'onadagi qamoqxonalar haqida ma'lumotga ega bo'lgan Memorial inson huquqlari tashkiloti faoli Mutabar Ahmedovaning ozodlikka aytishicha, bu ayollar eng kamida 6 yildan qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. 59 qo'yadi albatta. Juda kam bersa 6,5 yilga. Juda endi ja haligi parasini berib, kechirim so'rab, ayollar 3,5 yil olishi mumkin. Undan kam bermaydi baribir. Deydi suhbatdosh. Farg'onada qo'lga olingan ayollarning erlari qamoqda ekani bildirildi.
30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan bu ayollarning har biri 4-5 farzand onasi deydi farg'onalik Gulchehra opa. Ota mehrisiz ulg'aygan bu bolalar endi onadan ham uzoqlashadi deb ta'kidladi suhbatdosh. Memorial inson huquqlari tashkiloti faoli Mo'tabar Ahmedovaga ko'ra, bu bolalarning taqdiri boshqa yuzlab shunga o'xshash oilalar taqdiriga uyqash bo'ladi. Bolalar qovuradi, bolalar qovuradi. Buvisi bordir, ammasi bordir, xolasi bordir, tog'asi bordir, amakisi bordir. Yo'q bo'lmasa, kattarog'i ichida hali voyaga yetmagani bo'lsa, u o'sha eplashtirib o'tiradi-da. Hamma joyda ketayotgan narsa-ku, bilajon. Deydi memorial faoli. Toshkentlik Jamila opa 60 yoshda. Jamila opa Qorovul bozor qamog'ida 12 yildan beri 159-chi modda bilan jazo o'tayotgan o'g'li Umidjon Hojimurotovning farzandlarini katta qilmoqda. Men bu qalam bilan endi mana qarib qoldim, 60 yoshga oshdim. Bolalar tarixiga bo'lsa qarash. 12 yil bo'ldi. Nevaralarni men katta qilyapman. Otam qamoqda deb o'ksimasin deya qo'limdan kelganini qildim. O'qishlari yaxshi nevaralarimni. Xudo xohlasa kattasi bu yil oliy o'quv yurtiga topshiradi. Yanvarda borib qamoqdagi otasini ko'rib kelishdi. Endi nimasini aytay? O'g'lim Umidjonni namozxonsan deb 7 yilga kesishdi. Qamoq muddati tugaydiganda yana 7 yil qo'shib berishdi, deydi mahbusning onasi. Kelin borib kelganda nimaligini aytmadilar, men umuman gapirmadilar deydi. Lekin qornilari qiynalgan. Kim birov mahalla silib tashaganmiz, o'zi qilganmi unisini bilmayman dedi. Butun qorin tilini yopibdi. Lekin o'tirib xafayam bildilar. Lekin kirib chiqmaymiz shekilli, o'lib ketamiz shekilli deb aytdilar dedi. Inson huquqlari tashabbus guruhi rahbari Surat Ikromovning ozodlikka aytishicha, O'zbekistonda 11 mingga yaqin e'tiqod mahbusi mavjud. E'tiqod uchun qamalgan siyosiy mahbuslarning aksariyati jazo muddatini allaqachon o'tab bo'lgan, ammo hanuz panjara ortida. Faollar buning sababini davlatning qora ro'yxatiga bog'lashadi. Farg'onada 15 nafar ayol ekstremizmda ayblanib qo'lga olingani haqidagi ma'lumotlar bilan tanishdik. Dasturimizning O'zbekiston va O'zbekistonliklar hayoti sahifasidan o'ralgan lavhalar bilan tanishtirishda davom etamiz. O'zbekistonning So'x eksklavida 5-6 yanvar kunlari mahalliy aholi va Qirg'iziston chegarachilari o'rtasida mojaro chiqqandan so'ng yopib qo'yilgan So'x Rishton yo'ldagi chegara punkti 50 kundirki yopiqligicha qolmoqda. So'xliklar ancha uzoqda bo'lgan So'xvodil yo'ldan aylanib O'zbekistonga borib kelishga majbur bo'lmoqda. Mavzuga oid tafsilotlar bilan mikrofon oldida Mehribon. O'zbekiston va Qirg'iziston davlat chegara xizmatlari rahbarlari o'rtasida erishilgan kelishuvga binoan 1 fevraldan boshlab So'x eksklavi aholisi Vodil chegara punkti orqali qatnayapti. Biroq so'xliklarga ko'ra bu yo'lning uzoqligi va chegara postlardagi uzundan uzoq navbat kutishlar aholiga qiyinchilik tug'diryapti. Vodil tomon bilan qatnayapmiz. Lekin bor. Chunki azobda bu yo'l. Odam ko'p, ochirit ko'p, postlarda odam ko'p turibdi. Endi shu borib qaytish mumkin ekan. Lekin bir aylanib boshqa bir ishni bitkazish uchun iloj yo'q ekan. Hozir Chashma degan joyimizdan chiqib ketishadi chegaradan. U yerda Vadil degan joyimizga borib Farg'onaga kirishadi. Yo'l oldin ham bu yo'l bilan qatnamaganda, ochiq davrda hech kim qatnamaganda bu yo'l bilan. Misol hozir Chashmada soat 6 da chiqib borsak, ro'za soat 8 gacha ochirib, Vadilga borgandan keyin 2,5 soat, 3 soat ochirib turib qolib ketyapmiz. Dedi ismini oshkor qilmayotganimiz So'xlik erkak. So'xdagi vaziyatni kuzatib kelayotgan huquq faoli Bahodir Eliboyevga ko'ra, So'x Vodil yo'li orqali borib kelish narxi so'xliklar uchun avvalgiga nisbatan qimmatroqqa tushyapti. Rishtonning chegarasi yopiq, o'sha Vodil Haydarkon tomoni ochiq, o'sha yerdan borib kelishyapti so'xliklar zaril paytda. Endi ozgina muammolar, mayda chuda muammolar bo'lyapti. Misol, ozgina chegarachilarga pul berish bo'lyapti baribir. Lekin zarur bo'lganda o'tishyapti, bo'lmasa kelishmayapti. Sal narx qimmatga tushyapti. Oldin 5000 atrofida borib kelgan bo'lsa, hozir taxminan 30000 atrofiga tushyapti. Yo'l endi uzoqda 2 barobarga uzaydi-da yo'l. Misol oldin 50 kilometrga borib kelsa, hozir 120 kilometr boryapti-da. Ham oldingidek xotirjamlik yo'q. So'xlik suhbatdoshga ko'ra, hozirda So'x ichkarisidagi hayot iziga tushgan. Oziq-ovqat mahsulotlari ham yetarli deydi So'xlik suhbatdosh. Oziq-ovqat, misol sabzavotlar bozorida boshqa narsa arzon, hammasi arzon, yaxshi yomon masalan. Endi So'xda bunaqa buncha qimmatchilik boshqa bu televizorda qaytgandek bo'layotgani yo'q. Hammasi joyida. Shu benzin masalasi shaqqinroq bo'ldi o'sha paytda. Hozir yaxshi. Hozir endi bor, benzin bor, mana benzin kechayam kelibdi.
So'x eksklavida 5-6 yanvar kunlari mahalliy aholi va Qirg'iziston chegarachilari o'rtasida mojaro chiqqanidan beri So'x tumani qariyb 1 oy davomida qamal holatida qoldi. So'xdagi mojaro ortidan Shohimardon tumaniga kiruvchi chegara postlari ham qariyb 1 oy davomida to'sib qo'yilgandi. Shohimardon fuqarolaridan olingan ma'lumotga ko'ra, 1-fevraldan boshlab tumanga kiruvchi chegara postlari ochilgan va hozirda Shohimardondagi vaziyat to'la iziga tushib ketgan. Ayni paytda Qirg'izistonning O'zbekiston ichkarisida joylashgan Barak anklavi bilan bog'liq vaziyat So'xdagi ahvolga juda o'xshash. So'x va Shohimardon yo'llari yopilgach, O'zbekiston Barak anklavini yopib qo'ygan va ikki davlat rasmiylari kelishuvdan so'ng 13-fevraldan boshlab Barak kirish yo'llari ochildi. Biroq xuddi so'xliklar singari barakliklar ham yaqindagi chegara postidan emas, balki 20-25 kilometr uzoqlikdagi do'stlik posti orqali borib kelyaptilar. So'x Rishton yo'ldagi chegara punkti 50 kundirki yopiq qolayotganiga oid so'nggi ma'lumotlar edi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Dasturimiz davom etadi. Rossiyada urush veteranini kaltaklaganlikda va buyumlarini o'g'irlaganlikda ayblanib, yarim yildan ortiqroq vaqt qamoqda o'tirib chiqqan samarqandlik Yorqin Tillayev ozodlikka Pust Gavariat teleshousida yaqinlari tiz cho'kishga majbur etilganini gapirib berdi. Buning evaziga Yorqinning qarindoshlariga u ozodlikka chiqarilishi va'da qilingan. Yorqin Tillayev bilan Moskvadagi muxbirimiz Umidbek suhbatlashdi. Pastdarg'omlik Yorqin Tillayevning urush qahramoni 93 yoshli Nikolay Melnikovga jarohat yetkazgani va uni talon-taroj qilganlikdagi aybi sudda o'z isbotini topmagani va u qamoqdan chiqarib yuborilganiga qaramasdan yarim yildirki mahalliy politsiya va tergov organlari unga nisbatan jinoiy ish vaqtinchalik to'xtatilganini gapirmoqda. Hozirgacha Kaliningrad viloyatida qolib mehnat qilishni davom etayotgan Yorqin Ozodlik bilan suhbatda 2012-yilning 26-yanvarida sodir bo'lgan voqealarni esladi. Men ishga ta'sirim ochaman. Men bir o'g'li bo'lib o'lga bo'ldim akaman. O'g'lini jonim bilan jo'natdim, akamga ketdim akaman. Tashni bir chinodim, o'yinga bitkina bo'lib turgan akamdan bu yurdim, bitti. Tavsiya ma'lumi ushlar doim. Kisasi bu dokument ko'rsatdan nima dedi, ketdi dedi. Aytdim nima, hayder nima qo'yaptiram dedim. So'ng alanga kirib, dacha bo'lib kirib ketdi. Aka bizdagi militsiyaski yana bor ekan, aka bo'lib kirib, bo'lib aytdi, kechaki dedi, ana aka chaki dedi, tan qilgan ana shu dedi. Bo'lsa hilla pullarni qaradi, aka bo'lib hilla qarayapti, bitta ko'zini qisqa, bitta ko'zim ochadi, gapiradi. Aytdi, o'xshayapti dedi, aka bo'lib. Xo'sh dedi aka. Shayn aka, o'sha ikkisi biroz aniski so'ma oyoqlarim bu izini ko'rdi-da, so'ng bir-biri aytdi, bir-birlarga aytdi, bizda aytadiki, "Neon" deyapti aka, bizda aytadi, "Neon" deyapti, "Bilmaz" deyapti, bizda aytayapti aka. Deslaydi Yorqin. Jabrlanuvchi Qariya Melnikov Tillayevni tanimagandan keyin politsiya xodimlari Yorqinni tashqariga chiqarib yuborgan. Tillayevning so'zlashicha, hodisa joyiga yetib kelgan jinoiy tergov bo'limi xodimlari ham Yorqinni yana ikki marotaba Nikolay Melnikov oldiga olib kirgan. Uchinchisi yaptı, 10 san deyapti aka. O'zim dakamni. Bo'lsa aka, bo'ku. Kaliti bu, telefonim bu, telefonlarim, kalitlarim, hamma narsam qichimdan o'rlib, adbiliga olib ketdi keyin aka mani. Bu bo'ldi, o'rga olib kirdik aka. Bizda aka, bu 70 vat olib kirdik bu bo'yi. Ana shu qichimdan topgan savotini men bu bo'yi so'ni ushlatmadim aka. Dedi Melnikovning hujjatlari va boshqa buyumlarning qanday qilib uyiga kelib qolganidan bexabar Yorqin. Jinoyatga aloqadorligini isbotlovchi dalillar topilgandan keyin Kaliningrad tergov izolyatorida 7 oy 20 kun o'tirib chiqqan Yorqin Tillayev bundan oldin o'z qishlog'ida cho'pon bo'lib ishlab yurganini gapirib berdi. Shunday ishlayman, agar ishga kelganimda, agar otam bo'lsa, onam bo'lsa, opalarim, agar xotinim bo'lsa, bitta o'g'lim bor aka, bizdagi menda bunaqa mafiyani qilish agar dokumentlar aka. Mana shu aprel bo'lib uchga kiradi akajon. Otam bizga Advokatim bizga aytib o'ki, joy anaqigan bizga aka jo, o'sha joyda xotinim bilan etamiz turibdi, o'shalar shipiramiz, deydi u. Veteranning kaltaklangandan keyin bir oy o'tar o'tmas Andrey Malaxovning Yorqin Tillayevga bag'ishlab tayyorlagan maxsus Pust Gavariat ko'rsatuvida uni ablah va jinoyatchiga chiqarilishi to'g'risida ozodlik oldin xabar bergan edi. Bu lohaga Yorqinning aybi bo'lmasa nega uning qarindoshlari butun studiya oldida tiz cho'kyapti degan ko'plab izohlar keldi. Biz bu savol bilan Yorqinning o'ziga murojaat qildik. Ana shuna bo'lki, ma'lum ana shu apalarimni va xotinimni ana shudagi ichkaridagi tezlab qo'yibdi aka. O'sha psixologga borganda bu boydan deyapti, kechirim,
Açırağınlar, agar bir keçirin bol şerata vereyim degen. Agar dedi, anışık yap, açırağın degen bu yükü. Yorkun canlı degen çıkaramız degen. Hordu çıkardı, bitti adayı özbek ayol aittir yap, ake. Anışık yap da aittir yap, özbek ayol. Agar dedi bu boboyla, agar bu keçirin süresi vereyim degen. Yorkun canlı hordu kollarını çıkarışı gireb. Genelim bunu, maşmurdan soğumuk anışı yok işleyen soğumuna huzur, tüdüm de bu anakı, bu bölge anakı gen bu. Çünkü Ayşe'de bunlarda Allah söylüyorum bunlarda, akıcı on bunlarda, klas. Dedi bu vakiyanı yakınlardan eşitkeni ve hazır geçe Malakhov'nin bu kursatuvunu korma genine etken Yorkın Tillayev. Bu yigit Rossiya'ya 1. Maratı ve 2008 yılda Samarkand viloyati Pastdarg'om tumani Başvoy qishlog'idan kelganini gapiradi. Yorqinning so'zlariga ko'ra, tergov ostida tushib, ruhiy ezilgandan keyin u duduqlanishni boshlagan. Aka duduqlanish akajon, o'limlikni juda ham kam gaplashardi, juda ham saqal bo'sh shoshib qolar. Lekin bu hozir ana shu aytib o'tirdim-ku men, ana shundan keyin men so'zga Anlarım şit anlatı, akı toz diye bakıyor. Marak anlayacakı, agatım garoçu, bitkine anar bul. Agı ciyot izle. Ukur bayıydı lekin bizdik akıda, gatın ukur. Havlumuz bu ahiyem bu. Akıda o şükür, o şey havlumuzdu. Samarkand şakırıdı, şu kuşluğ anavasıdı. Bakışı oraya kuşluğu. Yani şu havlularımız gittik. Toluyemur, remont anar kılaman, morsol kılaman. Şuna kadar biz akıda. Dedi Yorqin. Shuncha qiyinchiliklar boshidan kechirganiga qaramasdan, Yorqin biroz bo'lsa-da pul ishlab, yaqin kelajakda o'z yurtiga, Samarqandga ketish niyatida ekanini aytdi. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Ozodlikdan dasturimiz mintaqa hayotiga oid ma'lumotlar bilan davom etadi. Qirg'izistonda odam immun taqchilligi sindromi OITSga chalingan 158 odam o'tgan yili vafot etdi. OITSga chalinganlar soni esa o'tgan yilga nisbatan 15% ko'paygan. 2012 yil Qirg'izistonda OITSga chalingan 157 nafar balog'atga yetmagan bola aniqlangan, ularning 8 nafari vafot etgan. Mavzu tafsilotlari Elmurod yo'llagan lavhada. Qirg'iziston OITS markazi rahbari Umid Cho'g'morovaning aytishicha, o'tgan yili OITSdan vafot etgan 138 odamning 8 nafari balog'atga yetmagan boladir. Qirg'izistonda birinchi suvchi toshni ochib chiqqanda, o'shandan beri 4611 kishi xatda o'tirdi. Qirg'izistonda OITS birinchi marta 1996 yilda ro'yxatga olingan. O'shandan beri bu dardga chalinganlar soni 1 yanvargacha 4611 kishiga yetgan. Ularning 706 nafari vafot etdi. 2011 yilda 599 kishi, 2012 yilda esa 724 kishining OITSga chalingani aniqlangan. Bu esa avvalgi yilga qaraganda 125 odamga ko'pdir, dedi Umid Cho'g'morova. Rasmiy ma'lumotlarga qaraganda, Qirg'izistonda OIF va OITSga chalinganlarning 68% giyohvandlardir. Kasallik ayniqsa o'smirlar orasida tez tarqalayotgani aytilmoqda. O'sh va Jalolobodda 2004-2009 yillar oralig'ida tug'ilgan bolalar va 14 yoshgacha bo'lgan o'smirlarni ommaviy tekshirish natijasida 157 bemor aniqlandi. 464 infeksiyasi жүргөн балдарга катталган бардыгы. Анын ичинен 2012 жылдын 1 январгача OIFга чалынган 464 бала ройхатка алынган эди. Улардын 35-таси вафат эткен. Өткөн жыл эсе 157 бала аныкланды. Улардын 8 нафары вафат эткен. 2011 жылда Соолукту саклаш вазирлиги 2004-2009 жылдар аралыгында туулган балалар ва 14 жашкача өсмүрлөрүн текшириш хакында буйрук чыгарган эди. Мана şu текшерүү натыйжасында 157 бала OIFга чалынганы аныкланды, dedi Umid Cho'g'morova. Rasmiy ma'lumotlarda OIFga chalingan 464 bolaning 317 nafariga bu kasallik shifoxonalardan yuqqani, 130 bolaga esa onasidan o'tgani aytiladi. 2007 yilda O'sh viloyatining Novqat va Qorasuv tumanlarida hamda O'sh shahrida shifokorlarning mas'uliyatsizligi tufayli o'nlab chaqaloqlarga OIF yuqtirib qo'yilgan edi. O'tgan yili aniqlangan 157 bemor bola ham kasalxonalarda bu dardga chalingan bo'lishi mumkin deb taxmin qilinmoqda. O'tgan yillar davomida shifokorlar aybi bilan bu dardga chalingan bolalarning onalari
Bishkek va O'shda bir qator norozilik namoyishlarini o'tkazgan edilar. Ular bemor bolalarga ijtimoiy yordam hajmining oshirilishini, mas'uliyatsiz shifokorlar jinoiy javobgarlikka tortilishini talab qilishgan. Biroq hukumat bu talablar inobatga olinganini bildirgan bo'lsa-da, shu kungacha ularni bajargani yo'q. Oyifga chalinganlarning asosiy qismi Bishkek va O'sh shahrida istiqomat qilar ekan. Mutaxassislar fikricha, bugungi kunda Qirg'izistonda oyifga chalinganlar soni 10 ming kishiga yetgan bo'lishi mumkin. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Qirg'izistonda OITVga chalingan odamlar soni ko'payganiga oid ma'lumotlar edi. Hollywoodda Amerika kino akademiyasining Oscar mukofoti sovrindorlari e'lon qilindi. Yilning eng yaxshi filmi nominatsiyasida Argo filmi g'alaba qozondi. Mazkur filmda 79-yilda Irondagi AQSh elchixonasi garoviga elchixonasida garovga olinishi voqealari tasvirlangan. AQSh Davlat departamenti Markaziy Osiyo va Kavkaz mintaqalariga ko'rsatiladigan yordamni 13%ga kamaytirmoqchi. Suriya tashqi ishlar vaziri Valid al-Muallim prezident Bashar al-Asad hukumati muxolifat, jumladan 2 yildan beri rejimni ag'darishga urinayotgan qurolli isyonchilar vakillari bilan muloqotga tayyorligini bayon qildi. Afg'onistondagi NATO xalqaro qo'shinlari ma'muriyati AQSh maxsus kuchlari Vardak viloyatida nizomni buzganiga oid Kobul rasmiylari iddaolarini tasdiqlay oladigan dalillar hozircha topilmaganini e'lon qildi. Tojikiston temir yo'llari davlat shirkati rahbarining o'g'li Imruz News gazetasiga qarshi sudda yutib chiqdi. Rossiya fuqaroligini olgan fransiyalik taniqli aktyor Gerard Depardye Chechensonda film suratga olish niyatida ekanini bildirdi. Muhtaram tinglovchi, siz eshitganingiz shu soatgacha olingan ayrim muhim xabarlarning qisqacha mundarijasi edi. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Radio priyomniklaringiz Ozodlik radiosi to'lqinlarini qabul qilmoqda. Dasturimiz erkin mikrofon rukni bilan davom etadi. Surxondaryo viloyatining Denov tumanidan Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qilgan 65 yoshdagi Norboy aka o'zi yashaydigan tumandagi 30 ming aholi markazga qatnaydigan bir necha kilometrlik yo'l yaroqsiz holga kelganidan shikoyat qilib, aholi vakillarining mutasaddi rahbarlari va tashkilotlarga qilgan ko'plab murojaatlari e'tiborsiz qolib kelayotganidan nolida. Tumanga bog'lanadigan yo'l ilgarilari eski davrda avtobus qatnardi, davlat yo'li hisoblanardi. Hali mustaqil bo'lgandan keyin bir temir yo'l priyezdimiz yopilib qoldi-da, yo'limiz uzoqlashib qoldi. 3 kilometr, 3.5 kilometrga kolxoz ichidagi yo'lda qatnaydigan bo'ldi. Shuni bilan temir yo'l umuman ochilmay qoldi. 30 ming aholi rayon birlashgan kasalxonasi bor, shunda ish bilan boradi, tuman hokimiyatiga boradi, bozoriga boradi. Xalq juda qiynalyapti-da. Avtobus yo'q u yerda, marshrutkalar, Damas mashinalari qo'yilgan, bularni bo'lsa narxi qimmat, bir haftada cho'kib tashlaydi, shuning uchun garantiyalar narx oladi. Shu xalqqa picha qiyin bo'lyapti. Yaqinda eshitib qoldim, yo'l bo'yicha ajratiladigan bir kattaroq pul nima qilinibdi, shu chekka tumanlarga ham bir imkoniyati tiyib qoladimi? Yo'l muammosi deyapsiz, bu yo'l texnik tomondan yaroqsiz holga kelganmi yoki transport vositalari yo'qligidan shikoyat qilyapsizmi? Yo'l masalasi bir vaqtlari kolxoz ichidagi yo'l bo'lgan. Aslida davlat yo'lini yopib tashlagan, temir yo'l shular bo'lib yopgandan keyin xalq boshqa yo'l topolmay oxirgi kolxoz ichidagi yo'ldan temir yo'l shular bo'lmidan bir 7 kilometr pastdan aylanib o'tadigan yo'l bo'lib qolgan. Hozir endi na davlat yo'lida o'tadi bu, na kolxoz ichida. Bir kolxozlar tugab ketdi, 3 ta kolxozning ichidan aholi o'tardi shu yo'ldan. Kolxozlar tugab serbirlashib ketdi, endi u yerda bir yega yo'q, shu yo'l qiyin bo'lyapti-da. Shu yo'lni bir eluga murojaat qildik, hokimiyatga murojaat qildik, hokimiyatga murojaat qilsak hokimiyat aytadi, bu deydi davlat yo'li emas, sizga remont qilib berishlar deydi. Davlat yo'lini bir bitta chilak bo'lmdi yovib tashladi, shuni bilan qolib ketdi yo'l. Shu aholi shundan shikoyat qilib qiynalamiz-da, narxi ham baland. Mahalliy hokimiyat rasmiylariga murojaat qilmadinglarmi, mana shu yo'llarni ta'mirlab beringlar? Avval yo'nalishdagi avtobuslar bor edi, hozirda xususiy mashinalar qo'yildi. O'sha eski yo'nalishdagi avtobuslarning harakatini qayta tiklab beringlar deb murojaat qilmadinglarmi? Murojaat qilishdan orman qolmadi, hech kim quloq solmaydi, hech kim tinglamaydi.
Nima qilishimizni bilmaymiz. Bu holda xalq shunday bo'lib qolgan, qiynalib yotibdi. Tuman rasmiylari javob bermagan bo'lsa, viloyatga, viloyatdagilar javob bermagan bo'lsa, poytaxtdagi mutasaddi rahbarligiga murojaat qilmadinglarmi? Ko'p murojaat qilindi degan. Ko'p murojaat qilindi, lekin hech kim kelib qiz berish xohlamaydi. Hamma o'zini jonini, tinchini ko'radi. Mana paxta boshlansa, paxta bilan bo'lib qoladi. Bekarchilik paytida hech kim bilan ishi yo'q. Yo'llar o'ng-qur, cho'ng'ur o'yilyapti. Endi bir vaqt bir kolxoz ichidan asfalt qilgan haqqi. Lekin u asfaltlar endi doim remont qurmasa turmaydi hozir. O'ng-qur, cho'ng'ur buzilib qolgan. Endi bunda Damas mashina qatnaydi, Damas ichini cho'kib beradi. Qor qor yog'ib bir sovuq bo'lib qolsa, damirlar 2 mingga chiqib ketadi. Bo'lmasa ham 1.5 ming, 1.700 shu aholi ichi qiynalyapti-da. Bu o'zi bir hozirqanacha 3 km, 2.5 km faqat endi shuni bir mutasaddilarga bir yordam qilsalaringiz, mutasaddi odamlar shuni bir ko'rib chiqadi ekan. Nima qilar ekan agar bir yordamlaringiz tegib qolsa demoqchi-da. Shuning uchun sizlardan bir najot so'rab murojaat qilib-da. Namangan viloyatining Norin tumanidan Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qilgan iqtisodchi olim Rasuljon Abdumajidov O'zbekistonni rivojlangan, taraqqiy etgan davlatga aylantirish uchun qator sohalarda islohotlar o'tkazish kerakligini aytib, o'z takliflarini ilgari surdi. O'zbekistonni yuksak darajaga chiqarish uchun birinchidan insonlarni madaniyatli, ma'rifatli qilishni o'ylash kerak. Programma yo'q. İkinci, korrupsiyaga qarshi antikorrupsion programma qilish kerak O'zbekistonga. Uchinchi, O'zbekistonga antikrizisni tayinlash kerak. Konkret chora bugungi kunda haqiqiy demokratiyani yo'lga qo'yish kerak. Saylovda hokimni saylash kerak. Afg'onistonda bitta o'zbek ayoli viloyat hokimi bo'ldi, unda ergadi yengib. Ammo O'zbekistonda tayinlanadi. Biror ijtimoiy qonunni bilmaydi, ekonomikani umuman bilmaydiganlar. Kiritayotgan takliflaringizni amalga oshirilsa, natija qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? Takliflar amalga oshirilsa, 35 millionlik O'zbekistonda ijtimoiy hayotida juda katta nima bo'lib, Qozog'iston, Rossiya bunaqa muhojirlik namoyon qiladirgan jarayon yo'qoladi. Ishlab chiqarish kuchlarini rivojlantirish kerak. Rahmat, omon bo'linglar. Janubiy Koreyadan Ozodlikning erkin mikrofoniga qo'ng'iroq qilgan Urganchlik Najmiddin aka 8 yildan beri bu mamlakatdagi to'qimachilik fabrikasida to'plagan tajribalaridan foydalanib, O'zbekistonda o'zining xususiy biznesini boshlamoqchi ekanini aytib, vatandoshlarga tabrik yo'lladi. Ha, O'zbekiston xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi inshaalloh va yaxshi hozir ham. Biz chatdan zavod fabrikalarda qanday bo'lishini ko'ryapmiz. Borib shuni xalqimizga, yurtimiz bilan billa o'g'lonlari bilan birga o'sha yerga ochib yurgizamiz inshaalloh. Mana o'zingiz Janubiy Koreyada necha yildan beri mehnat qilyapsiz? 8 yil. Qaysi sohada ishlayapsiz? Nima ish qilyapsiz u yerda? Xo'p, men bir xil sohada ishlayapman bu yerda. Nima soha ekan? Material sohasida, materialni bo'yashlik, materialni quritib chiqarishlik, shunday sohalarida. Demak, tekstil sohasida, to'qimachilik sohasida matoni bo'yash bilan shug'ullanasizmi? Ha, shunaqangi matohni bo'yashlik va shunaqangi gul bosishlik va chiroyli sifatli chiqarishlik shunaqangi sohasida. Endi O'zbekistonga qachon qaytmoqchisiz? Ha, inshaalloh shu yil qaytamiz inshaalloh. Necha kishi qaytasizlar? Ha, bir 2-3 kishi shu yerda ishlaymiz, hammamiz bir boramiz degan niyatda. O'zbekistonga qaytganingizdan keyin rejangiz qanaqa? Shu, yangi bir zavodlarda yurgizib, mana shu ishlarni yurgizish niyat. O'zbekistonni qayerdansizlar? Ha, biz Urganchdan. O'zbekistondagi vatandoshlarga salom, hammalariga salom aytamiz. Sog'-salomat bo'lsin. Inshaalloh vatanimiz hali bundan ham yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Hali hamma narsa oldinda. Ozodlikka bo'layotgan qo'ng'iroqlarda bildirilgan ayrim fikrlarni eshitdingiz. Muhtaram tinglovchi, erkin
mikrofon rukuni orqali e'tiboringizga havola qilinayotgan fikr mulohazalar tinglovchilarning shaxsiy qarashlarini ifoda etadi va buning uchun Ozodlik radiosi mas'ul emas. Hurmatli tinglovchi, agar sizni ham tashvishga solayotgan muammolar bo'lsa yoki o'zingiz guvohi bo'lgan voqea hodisalar haqida Ozodlikka xabar bermoqchi bo'lsangiz, bizga qo'ng'iroq qiling. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 602 612 713 +420 773 267 230. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting, guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. +420 602 612 713 yoki +420 773 267 230. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Ozodlikdan eshittirishimiz Ozodlikning madaniy dasturi bo'lgan Chodir xayol rukni bilan davom etadi. Otabek va Hamza rollari bilan xalqqa tanilgan O'zbekiston xalq artisti O'lmas Alixo'jayev Ozodlikning chodir xayol rukni mehmoni bo'lgan edi. Hamkasbim Abdulla Iskandar Alixo'jayev bilan muloqot chog'ida u o'ynagan ayrim filmlarning taqdiri borasida suhbatlashgan. Hozir Chodir xayolning ana shu sonini takror e'tiboringizga havola qilamiz. Marhamat, tinglang. Havo mavjlarida Ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Zaynabxon, esingizda yo'qmi? Bugun turmush qurganimizga 30 yil bo'ldi. Nahotki. Ha. Yuring, qarzimni uzayik. O'zbekiston kino san'atining taniqli arbobi, sobiq sovet kinosining yorqin yulduzlaridan biri O'lmas Alixo'jayev Ozodlikning chodir xayol dasturiga mehmon bo'ldi. O'lmas aka, avvaliga muxlislarga tilaklaringizdan boshlasak, ko'pgina muxlislarimiz qani O'lmas aka qayerda ekan? Mana kinolarini YouTube'da, internetda ko'ryapmiz. U kishini bugungi ahvoli qanday deb savollar berishibdi. Demak, muxlislaringizga sizni tilaklaringizdan boshlasak, marhamat. Endi o'tgan hayotlar muborak bo'lsin. Ayyom kunlar sog' salomat bo'lishsin. Hamma yoqda tinchlik bo'lsin. Tinch totuv yashaylik. Mana shu men niyatim. Endi mana oradan shuncha yil o'tdi. Mana shu Olovli yo'llar filmi yoki O'tgan kunlar filmini suratga olinganiga oradan ancha yillar o'tdi. O'rtada shuncha katta-katta filmlar qo'yildi. Mana Schwarzeneggerlar deymiz, boshqalar, mana blokbasterlar, Hollywood ishlagan. O'shalarning kinolarini ko'rib-ko'rib odamlar baribir ham sizni eslashayotganini nima deb izohlay olasiz? Buni nimaning dalolati? Endi baribir men o'sha davrlar bo'lgan bo'lsa ham biz artistlar uchun yaxshi davrlar edi. Chunki yaxshi ssenariylar yozilar edi. Yaxshi tematik tomondan narsalar qo'yilar edi. Keyin qanaqadir bir o'sha paytlarda sinovdan o'tardik-da. Ham ssenariylar, ham artistlar, har bitta rolga sinovdan o'tilardi. Hozir casting deyishadi. O'sha odam o'tishardi, bitta rolga. Proba deyishardi o'sha paytda. 15 ta. Ha? Proba deyishardi menimcha o'sha paytda. Proba, kino proba deyilardi. Kino proba. Masalan, mana shu o'tgan kunlarga ham bir 60 dan ortiq odamlarni taklif qilishgan edi. Mana casting qilib, kino proba qilib, ularning ichidan men yutdim. Hamza obraziga ham mana Olovli yo'llarda ham juda ko'p bir 3 oy arsar qilib chiqdirishgan. Lekin sinovdan, kinoprobadan men o'tganman. Baxt mani tomonda ekan, o'tdim. 10 yil mana shu kino ustida ishladik. Albatta ko'p yillar o'tib ketdi. Hozir bunaqa ssenariylar yo'q. Menga savol berishadi, nega hozir o'ynamaysiz kinolarda? Men aytamanki, yo'q, pichoqqa aylanadigan material yo'q. Ssenariylar yo'q. Shuning uchun men kinoda hozir mutlaqo o'ynayotganim yo'q. Hattoki men aytganman, bitta anjumanda men aytganmanki, sizlar shunaqa bir narsa yozinglarki, masalan men o'ynasam men tekinga o'ynab beraman deganman. Bizga o'xshagan, menga o'xshagan artistlar ochmiz yaxshi materialga, yaxshi tematikaga, yaxshi dramaturgiyaga. Rejissyorlar ham bor, lekin hozir
Negadir şu materyaller bulmayaptı, payla bulmayaptı. Öz vaxtı da Ötken Küller filmini Yoldaşaki Erzamov iki seriyaya yetedigen materyal kılıp suratçı olgen iken, lekin oşa Goskino'nun talabı bilen bir seriyaya düşürülgen iken. Siz afsus kılandigen joylariz qayerda, oşa kinoni qayeri kirmey qolgan? Albatta o'sha paytda bu biz olgan kinomiz ikki seriyali bo'lish kerak edi. Lekin o'sha paytda bu Moskvaning zakazi bo'lgani uchun ular pul bergan yo'q ikki seriyaga. Pul berishmadi. Bo'lmasam ikki seriya bo'lardi, talab ham qildik. Mana anaqa boshliqlarimiz xabar talab qildi ikki seriya qilaylik deb. Pul bergan yo'q, sizga bir seriyalik pul ajratilgan xolos deb. Lekin menimcha baribir bir seriyali bo'lsa ham mustahkam chiqqanda, istatli chiqqan. Albatta unaqa artistlar, unaqa truppa haligi juda yaxshi truppa o'ynaganda, brigada artistlardan. Abbos Bakirov, Rahim Pirmuhammedov, Hamza Umarov, Maryam Yakubovalar, Hamidulla Narimonov, hammasi xudo rahmat qilsin, juda zo'r o'ynashgan. Juda zo'r. Menga ham katta yordam berishgan. Yo'ldosh aka o'zi Arzamov. Qilib o'sha davrlarni eslasam, men o'zim baxtli deb hisoblayman. Shunaqa odamlar bilan birga ishlab, o'ynab, shunaqa obraz yaratganimizga. Mana kino rassomlar bilan gaplashsangiz, aytishadiki, aynan mana shu o'tgan kunlar filmida liboslar aynan tarixiy makonga, tarixiy sharoitga mos qilib tanlangan. Juda tarixiy ishonchli, ya'ni dastavernik degan so'zni ishlatishadi, deyiladi. Bugungi kundagi nuqsonlar fonida nima deb o'ylaysiz? Mana shu nima uchun bunchalik e'tibor berilgan tarixiy aniq bo'lishiga mana shu kiyim liboslarni. Endi bu narsa juda muhim narsa. O'sha paytda xudojnik Abdullayev edi. Juda ham zo'r xudojnik edi. Albatta o'sha tarixiy tomonlarda juda ham ahamiyat berilardi. Uni ustiga anaqa bor edi. Xo'ja Ahmad xudojnik. Uni ham xalq xudojniki. Hattoki menga iltimos qilishardi. O'lmasjon, siz oyoq kiyimingizga ham qarayvering. Kinoda tushgan oyoq kiyimingizga poshnalaringiz doimo tekis bo'lsin, qayilib ketmasin. Yurishingizga xalaqit beradi. Ekranda yurishingizga ham xalaqit beradi deb juda shunaqa mayda shuda narsalarga ham ahamiyat berilgan edi-da. Shuning uchun kiyimlar ham, urf-odat ham hamma narsa joyiga qo'yilgan. Mana ko'p odamlar bir narsaga ahamiyat beradimi, bermaydimi? Hali onasi Otabekni onasi, otasi Yusubbek hoji aytadiki, "O'g'lim, biz sizni o'ylantirib qo'ymoqchimiz" degan sahnasi. O'sha yerda oldin ona bilan o'tiradi, gaplashadi, keyin otasi kirib keladi. Otabek shu sahnada chordana qilib o'tirilgan. Chordana qilib. Otasi kirgandan keyin chordanadan turib, tiz cho'kib o'tiradi. Chunki ota ulug'. Mana mayda, maydagina narsa, lekin shu ham bir ahamiyatga ega bo'lib qolgandi. Qarashda, yurishda, gaplarda hamma narsaga ahamiyat berilardi. O'lmasa-ki, mana shu kinoda siz nihoyatda xushmuomila, odobli bir o'zbek farzandini gavdalantira oldingiz. Lekin sizni bilganlar aytadiki, o'lmasa-ki, yurish-turishi bu g'arbcha, ya'ni yurish-turish yoshligingizda shunaqa tarbiya olganmisiz, ya'ni o'zbekcha odob, axloq, xushmuomalalik, mana mulozamatlar. Endi nima desammikin? Men o'zbek oilada o'sganman. Endi ota-onalarim menga shunaqa tarbiya bergan, qarindoshlarimiz albatta yoshlikda uncha ahamiyat bermagan bo'lsa ham, lekin baribir men shunga erishmoqchi bo'lganman-da. O'sha otalarga qarab, buvalarga qarab, yaxshi nuroniy qarindoshlarimiz bor edi. Ularni yurishi, turishi hammasi chiroyli edi. Juda men havas qilardim shularga. Balki o'shalardan o'tgandir, balki o'zi qonda bordir. Kim biladi? Biz Ali Xo'ja biz-ku. Ha, shunaqa Xo'ja avlodidan. To'g'ri. Endi mana Xo'ja Ali Xo'ji bo'lish kerak edi. Biz Ali Xo'jayev deb qo'ygan Ali Xo'ji bo'lish kerak. Mana oldingdan oqqan suvni qadri yo'q dedi. Men o'zim bir kinorejissyor bilan gaplashganman. 91 yilda Xivada italyan kinorejissyorlari Chingizxon filmidan ba'zi parchalarni suratga oldi. O'sha yerda Murod Rajabov suratga tushdi, Yoqub Ahmedov suratga tushdi, yana bir ikkita artistlar. Va mana shu kinorejissyor aytdiki, bu mutlaqo professional artistlar, juda qoyil maqom dedi. Ingliz tilidagi tekstlarni yodlab olishi tezgina,
va ichki sokinlik bilan juda yaxshi o'ynashyapti degan fikrni aytgan, tasannolarni aytgan. Biz o'ylardikki, hamma yaxshi artistlar g'arbda degan fikr bor edi-da o'sha paytda, ya'ni Sovet ittifoqining ichida. Ya'ni sizni mana shu o'sha paytdagi aktyorlar ansambl haqidagi fikrlaringiz qanday? Ya'ni men jahon standartlariga to'g'ri kelar ekanda mana bu nimaning gapidan iqtibos keltiryapman. Italyan kinorejissyori Chingizxonni suratga olgan. Aka, men mana shu bu ham juda ham murakkab problema. Biz o'qiyotgan paytimizda biz umuman san'atga kirib kelayotgan paytimizda san'atni arslanib bir maktabi bo'lardi-da. Men mana o'z kasbdoshlarimga aytamanki, nolimanglar. Sizlar Shukur Burxon degan artistlar bilan o'ylagansizlar, birga o'tirib choy ichgansizlar. Razo Hamrayev, Obid Jalilov, Olim Xo'jayev, bular juda ham buyuk artistlar edi. Biz ularga qarab orqasidan yerishardik, biz shularga yetaylik deb ishlardik. Institutda ham teatrda anaga praktika o'tardik, o'shanda ham ular bizga o'rgatardi. Shuning uchun bizda o'sha Yoqubjonda ham, Murod Rajabovlarda ham bizning yoshimizga artistlarimizda bizda maktab bor. Hozirgi yoshlarda afsus bu maktab ko'rinmaydi. Bilmadim. Ya o'zlari xolamaydimi, ya o'sha hozirgi kinoda ekranda televizorda beradigan kinolarga qarab o'sha o'ynashyaptimi? Lekin maktab sezilayotgan yo'q. Bo'lmasa ekan endi mana 1910 yildan nari tarafni qarasak, teatr tajribasi yo'qda bari bizada. 1910 yilda mana Turon gruppasi ish boshlagan, ya'ni juda ham yosh-ku maktab, ya'ni yosh bo'lsa ham tezgina samara bergan ekan. Ya'ni sizning ustozlaringizni ham yildizlari juda uzoqqa bormaydi-ku. O'zbekistonda teatr san'atining tarixi katta ming yillarga bormaydi-ku masalan. Shu qisqa vaqt ichida o'rganib katta natijalarga erishishni ma'nosi nima ediki? Mana bugun nolayapmiz biz. Artistlarimiz yaxshi o'zini usholmayapti. Baskanalik ko'rinadi ko'pincha, shunaqa tanqidlar bor. Buni boisi nima? Ya'ni ularni ham maktablari juda uzoq davom etmadi-ku, ya'ni qisqa vaqt ichida masalan Shukur akalar nimaga erisha oldi? Ya'ni Otellonni o'ynab, nimani Shakespeare asarlarini o'ynash darajasiga, Hamlet darajasiga yetishdi. Endi sizga gapingiz to'g'ri. Hozirgi yoshlarga o'rganishga ham qiyin. Lekin afsus deyapman, biz yaxshi paytda, yaxshi davrda tarbiya olib o'sgan ekanmiz. Mana shu ustozlardan hattoki ularga shogird bo'lib, mana Shukur Burxonni yonida 8 yil yurdim. 8 yil shogird bo'lib yurdim. Shukur Burxonni yonida. Bular bu narsalarni ta'siri bor albatta. Endi mana o'lmasak shu yerda bir savol, G'an aka Azamov bilan bir suhbatlashganimizda xudo rahmat qilsin kishini aytuvdiki, Shukur Burxonovda bir qanaqadir avtoritarizm bor, juda o'zini kuchli baland tutadi va zaifroq artistlarni biroz ezib qo'yishi mumkin degan bir e'tirozni bildiruvdilar. Ya'ni avtoritarizm. Bilmayman. Men G'an akamni yaxshi bilardim, xudo rahmat qilsin ularni ham. Lekin Shukur Burxonov nima deydi? U odamda mas'uliyat bor edi-da. U o'ynagan rollarni men qanday qilib yomon o'ynayman bu rolni? Men buni zo'r o'ylashim kerak deb shunaqa deydi. Hech lekin bunaqa katta-katta manmanli avtoritarizm degan narsa yo'q edi. Balki ularga shunaqa tuyulgandir. Chunki G'an akam albatta boshqa artistda, u komik jihatdan artist. Shukur Burxonov tragik artist. Balki unga shunda tuyulgandir. Lekin oralarida sog'liq tushgan yo'q. Juda anaqalari yaxshi edi muomalasi. Bilmadim, Shukur aka vajohat haqida gapirdi, ya'ni Shukur akaning vajohati bor edi, kuchli bir vajohat, monumentalni degan ma'nodan. Albatta, albatta sog'liq bor edi. Sog'liq bosar edi. Ularni yurishi, turishi, ovozi, kichkinagina bir karishga o'xshagan ko'zlari bor edi. Sahnaga chiqqandan keyin shu kichkina ingichki ko'zlar shunaqa ochilib ketardi, shunaqa o'ynardiki, dahshat, dahshat. Juli Sezarlarni o'ynaganda biz hammamiz qotib qolardik. Jizitardi yuragimiz o'ynayotgan Shukur Burxon o'ynayotgan paytda. 100 martalab bitta spektakl ko'rardik, o'rganardik. Olovli yo'llar kinofilmini suratga olingan paytda Hamza Hakimzodaga bir qarama-qarshi bo'lgan bitta rol bor, Umidbek degan jadid roli. Ha, Umidni o'ynagan artistmi?
Ha, Umid roli bor, ya'ni jadid roli, ha, Umid. Ha, buni demak artist bo'lmagan odam o'ynagan, rassom, ya'ni u kishi rassom, kino rassomi Shavkat Abdusalomov. U Shavkat Abdusalomov degan rassom, lekin bir umr kinoda ishlab kelgan rassom. Faqat bizani kinoda o'ynagan yo'q, u bir 10 ta 15 ta kinolarda o'ynagan. Lekin artistlik anaqasi bor, talanti bor. Shavkat Abdusalomov, lekin juda ham yaxshi o'ynagan, juda yaxshi o'ynagan. Endi rejissyorlar ham sezadi-da, biladi. Ba'zi vaqtda shart emas, artist ilgari ham mana artist emas odamlar bosh qahramonning rollarini o'ynab kelgan-ku. Odamda o'zida bo'lish kerak, odam o'zida bo'lsa albatta bu baribir chiqadi, ekrandami, teatrdami, sahnadami. Talant bo'lsa albatta chiqadi. Bo'lmasa aka, sizni ko'p odam taniydi, ancha mashhur Sovet Ittifoqi degan mamlakatni katta bir mashhur kino san'atkorisiz, kino arbobisiz. Bugungi kundagi ahvolingiz qanday? Bunaqa mavqedagi Alhamdulillah, Xudoga shukr, bugungi men pensionerman. 11 yildan beri pensiya chiqqanman. Pensiya olyapman. Meni 3 ta bolalarim bor. Hammasi ishlayapti, meni ham boqyapti. Menda 5 ta navaram bor. Mana bitta navaram yonimda. Otabek hozir mana 6 yoshga to'ladi noyabrda. Men bilan birga turadi mana shu uyda. U mani jonim. Afsus, mana 3 yil bo'ldi, men ayolimdan ajraldim. Hozir bir o'zimman. Bo'lmasa aka, eshityapman. Nimaga sizga shu o'lmas deb ism qo'yishgan, ya'ni biror bir irim qilishganmi tug'ilgan paytingizda? Endi buni ikkita tomoni bor. Men 41 yil tug'ilganman-ku. 30 iyunda. Meni birinchi ismim o'zi Mustafa edi. Dodam otlari Safo, buvimlar menga Mustafa qo'yishgan. Frontga xat borgan dodamga. Shunaqa o'g'il ko'rdingiz, otini Mustafa qo'ydik. Dodam qurshovda qolib ketgan ekan. Xullas kalam, qurshovdan chiqib 6 oydan keyin xatni olgan ekan. Men o'sha 6 oylik bo'lganimda. Butun o'sha yerda birga o'sha urush qilgan qo'shnilarimni ham o'qib hatto shunaqa o'g'il ko'ribman, yarim yil bo'pti, otini Mustafa qo'yishibdi desa, bolalar aytibdiki, nega unaqa ism qo'yibsizlar, unaqa ism qo'yish kerak emas edi, boshqa ism yo'q edi, anima ism qo'yish kerak. Mana biz qurshovdan chiqdik, o'lmasdan qoldik, otini o'lmas qo'y, bormi shunaqa ism, bor o'lmas qo'yiladi. O'shandan keyin xat kelgan oyimlarga, o'lmas qo'yiladi deb o'lmas qo'yishgan. Yaxshi niyat, mana Xudoga shukr. Tushundim. Endi o'lmas aka, sizni bizni avlodimiz 60-70 yillardagi kinolarni ko'rib, mana Tarkovskiyni ko'rganmiz, Nikita Mixalkovni, Kanchalovskiyni, boshqa kinolarni ko'rganmiz va nimagadir o'sha hind kinolarini sal bo'lsa ham maishiy ma'noda biroz mavqei pastroq degan fikrda bo'lganmiz. Va bugungi kunda O'zbekistonda mana shu hind kinolariga taqlidan shu mavzu jihatdan zaif filmlar olinayotgani, maishiy mavjudagi filmlar olinayotganiga sizni bir shakllangan munosabatingiz bormi? O'zi hind madaniyati bizaga yaqin bo'lgani uchun baribir ta'siri bor albatta. Bu faqat kinoda emas. Kinoda ham bor, musiqada ham bor, estradada ham bor. Bu narsa o'tib ketsa kerak. Men shuna mana hozir vaqt shunaqaki, davr shunaqa kelyaptiki, ular ko'p tahlil qilishadi, lekin menimcha bu ham o'tib ketadi. Tushuntira oldimmi? Tushundim. Bo'lmasa aka, katta rahmat sizga, salomat bo'ling. Hamma tinglovchilar nomidan sizga tashakkurlar aytamiz, ozodlik tinglovchilari nomidan. Rahmat. Sog' bo'lsin hamma. Hammalar sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Anmonlarda bo'zlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu. O'zim deb izlaganim, anmonlarda bo'zlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu.
Otabek va Hamza rollari bilan xalqqa tanilgan O'zbekiston xalq artisti O'lmas Alixo'jayev bilan hamkasbim Abdulliskandar o'rtasida bo'lgan Chodir xayol ruknidagi suhbatni takror eshitdingiz. Muhtaram tinglovchi, shu bilan Ozodlik radiosining navbatdagi dasturi nihoyasiga yetdi. Uni Pragadagi studiyadan men Hasanjon taqdim etdim. Yana havo to'lqinlarida g'oyibona uchrashguncha salomat bo'ling.